Ustozga sadoqat bilan xizmat qilaman. Ha bo'lar. O'quvchi Jo'lbosboyev. Tantanani va darhol qush oldimga. Orta polkovnik, o'quvchi Jo'lbosboyev tantanali va darhol qush oldingizga yetib keldi. O'zbekiston xalqiga sodiq maddiy hayotiy qarashlar va qurol qurolli pozitsiyasiga ega bo'lishga O'zbekiston Respublikasi qurolli kuchlari va davlat xizmatiga vatanimga xizmat qilish uchun sodiq bo'lishga buyuk ajdodlarimizning xalqimizning tarixi va boy madaniyati va insoniy fazilatlarga ega bo'lishga o'z millatini va vatanini sevishga u bilan faxrlanishga milliy urf odatlar va qadriyatlarni chuqur hurmat qilishga maqol va ijodiy fikrlarini yozma va og'zaki avvalo bayon etish mamlakatlarni yuksaltirishga xorijiy tillar va zamonaviy axborot texnologiyalar bo'yicha bilimlarimni oshirishga va amaliy ko'nikmalarni mustahkam egallashga umuman maqolalar sog'lom bo'lishga o'zini ma'naviy ruhiy jihatdan doimo takomillashtirib borishga va har yil xizmatga layoqatli bo'lishga ulug' zotlarning avlodi ekanini qadamda tutibshuyerdamizga doimo ularga munosib bo'lishga sharaf bilan himoya qilishga Antonani va'da beraman. O'zbekiston Respublikasi adolat xizmatiga xizmat qilaman. Bu chadrayim. Tantanali va'da qabul qilish